Hello, lovely, lovely people on the internet. Today, we're gonna translate an English dialogue. Demak, bugun inglizcha dialog tarjima qilamiz. Bu darslik kanal azoradan tushgan so'rovnomaga binoan tayyorlandi. Umid qilamanki, bu sizga ma'qul keladi va albatta ko'plab o'zingizga foydali bo'lgan narsalar o'rganasiz. Xo'p, demak, bugungi dialog darsimiz, dialogimiz mavzusi doktor va bemor o'rtasidagi suhbat bo'ladi va siz kasallikka oid bir qancha juda ham foydali so'z va iboralarni o'rganib olishingiz mumkin. Qani bo'lmasam, darsni boshladik. Xo'p. Dialogimizda birinchi bo'lib doktor gapiryapti va demak, dialog doktor bilan Kathy ismli kishi o'rtasidagi, inson o'rtasidagi suhbat. Demak, doktor boshladi. What seems to be the problem? What seems to be the problem? Deb doktor so'rayapti. Ya'ni what nima, seem degani tuyulmoq, to be bo'lmoq, the problem muammo. Demak, bu gapning ma'nosi what is the problem bilan deyarli bir xil bo'ladi. Bu yerda nima muammo bo'lib tuyulyapti, ya'ni muammo nima? Oddiy qilib aytganingizda sendagi muammo nima deb so'rayapti. Yoki muammo nima deb o'ylaysan? What seems to be the problem? Deb doktor so'rayapti va Kathy javob beryapti. Well, I have a bad cough and a sore throat. I also have a headache. Demak, Kathy javob berdi. Well, I have a bad cough and a sore throat. I also have a headache. Deb Kathy javob berdi. Demak, tarjima qilamiz. Well, bu o'sha siz birorta savol berganda o'ylangan vaqtingizda ishlatishingiz mumkin. Xo'sh, yoki ozgina deb o'ylab turasiz, mana shu holatda well ni ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni siz biroz o'ylash uchun, ozgina vaqt ishlab olish uchun ishlatishingiz mumkin bo'lgan so'z hisoblanadi well. Juda ham ko'p ishlatiladi. Well deb ozgina o'ylab javob berishingiz mumkin har qanday savolga. Demak, davom etyapti. I have, menda bor deyapti, a bad cough. Yomon yo'tal deyapti. O'sha juda ham qattiq yo'tal bor deyapti. Bad yomon, cough yo'tal degani. Demak, menda yo'tal bor deyapti. Yomon yo'tal bor and va a sore throat. A sore throat. Sore throat bu anaqa degani, tomoq og'rig'i degani. Sore throat mana shu holatda o'rganib olsangiz bo'ladi. Demak, tomoq og'rig'i. I also have a headache. Menda deyapti, shuningdek, also, shuningdek, have, bor, a headache, bosh og'rig'i. Menda, demak, shuningdek, bosh og'rig'i ham bor. Xo'p, Kathy javob berdi. Endi doktor gapiryapti yana. How long have you had these symptoms? How long have you had these symptoms? Deb so'rayapti doktor. How long, qancha vaqt degani, qancha vaqt davomida yoki qancha vaqtdan beri deb tarjima qilishingiz mumkin. How long? Have you had? Bu present perfect zamoni bo'lyapti. Ya'ni senda bo'ldi yoki senda bo'lgan deb tarjima qilishingiz mumkin. Qanchadan beri senda bo'ldi yoki qanchadan beri senda bo'lgan, ba'zida bo'lib kelyapti deb tarjima qilishingiz ham mumkin. These symptoms, shular, bular degani, ya'ni ko'plikda symptoms. Symptom bu simptom, ya'ni belgi, kasallik belgisi symptom bo'ladi. These symptoms bu belgilar. Demak, qachondan beri senda bu belgilar bor? Bo'lib kelyapti yoki? Endi Kathy javob beryapti. About 3 days now. And I'm really tired too. Demak, aytyapti about degani taxminan, chamasi ishlatsangiz bo'ladi. Ko'pincha o'sha vaqtlar oldidan ishlatiladi. Vaqt, ya'ni kun, oy, yil, about 2 years, about aytaylik 4 hours. Demak, o'sha taxminan yoki chamasi deb ishlatishingiz mumkin. About 3 days. 3 kun. Chamasi 3 kun. Chamasi 3 kuncha deyapti. Taxminan 3 kuncha now, hozir. Demak, hozirgacha, mana shu hozirgi paytgacha opshi hammasi bo'lib deyapti 3 kuncha. Demak, 3 kun davomida mana shu menda simptomlar bo'lyapti deb javob beryapti. And va
I'm really tired. Мен депті, really, really, өші бір орты нәрсені ұрғу беріш үшін ішлетшіңіз мүмкін. I'm really, мен жүдейім tired. Чәрчеген мән. Демәк, мен жүдейім чәрчеп мән депті. To, хам. To, хам дегені, гәпінді оқырге қойсаңыз, демәк, хам мән осыны білдірады. Енді доктор гәпір епті. It sounds like you've got the flu. Bitti gap tarjima qilib olaylik. Uzunroq gapirar ekan doktor. Deyapti. O'zbek tilidagi bilan bir xil bo'ladi bu. It sounds like, it sounds like. Sound like degani ga dek tuyulmoq yoki ga o'xshamoq deb tarjima qilsangiz bo'ladi. Sound like. It sounds like ko'pincha aytiladi. It sounds like, ya'ni it sounds like ga o'xshaydi, deyapti. You've got the flu. You've got, bu you have got ni qisqartirilgan shakli. You have got. Senda bor deyapti, the flu. Flu, grip. Demak, senda grip borga o'xshaydi. Senda grip bordek tuyulyapti degan ma'noda. Senda grip borga o'xshaydi. Take aspirin every 4 hours and get plenty of rest. Demak, aytyapti, take aspirin. Dorini ichmoq, ya'ni dori qabul qilmoq, take bilan ishlatasiz. Drink demaysiz, drink aspirin yoki eat aspirin deb aytmaysiz, balki take aspirin. Ya'ni o'sha dori qabul qilish, take aspirin. Aspirin ich deyapti, aspirin ich. Every 4 hours. Every har degani har. Har 4 tur hours, soat. Har 4 soatda deyapti, aspirin ich and va get plenty of rest. Mana bu yerda demak get plenty of rest. Get rest bu dam olmoq bo'ladi. Ya'ni dam olish o'sha get plenty of rest. Ko'pgina dam ol deyapti. Plenty of a lot of o'xshagan. A lot of. Yoki many deysiz, yoki much. Get plenty of rest. Demak ko'pgina dam ol. Make sure, deyapti, make sure you drink lots of fluids. Make sure you drink lots of fluids. Make sure, deyapti, make sure ishonch hosil qilmoq degani, make sure ishonch hosil qil, deyapti. You drink, sen ich, deyapti, lots of fluids. Lots of, a lot of bilan, ma'nosi bir xil. Lots of fluids. Fluid, bu suyuqlik. Demak, ko'pgina suyuqlik ich deyapti. Demak, sen ko'pgina suyuqlik ichishinga aniq ichgin degan ma'noda kelyapti o'zbek tiliga chiroyli tarjima qilganda. Sen ishonch hosil qil deyapti, ishonch hosil qil, sen ko'pgina suyuqlik ichishingni. Xunuk tarjima qilganda shunaqa bo'ladi. Ya'ni oddiy o'sha o'zbek tilida ko'pgina, albatta, ko'pgina suyuqlik ichgin deyishingiz mumkin. Call me if you're still sick next week. Call me if you're still sick next week. Call me, menga qo'ng'iroq qil. Call qo'ng'iroq qilmoq. Call me, menga qo'ng'iroq qil deyapti. If, agar, you're still sick next week. Sen deyapti, still, hali ham sick. Kasal bo'lsang deyapti. Agar sen hali ham kasal bo'lsang, next week, kelasi hafta. Agar kelasi hafta hali ham kasal bo'lsang, menga qo'ng'iroq qil. Endi Kathy javob beryapti. Okay, thanks. Demak, yaxshi, rahmat. Deb o'sha Kathy tugatdi. Xo'p, mana shu dialogimiz bo'ladi. Endi dialogga oid sizlardan bitta kommentariyada narsa savol beraman, narsa aytaman, topshiriq deyishingiz mumkin. Demak, kommentariyada xohlasangiz yozib qoldirsangiz o'zingizga foydali bo'ladi. Xo'p, hozir bu yerda ko'rib turibsiz. Cough, sore throat, yana flu, qani, had this flu, mana flu, mana shu bir qancha kasalliklar nomi turibdi. Hozir siz nechta kasallik nomini bilasiz ingliz tilida? Mana shularni, bu yerda yo'qlarini imkon qadar kommentariyada yozib qoldirishga harakat qiling. Ko'ramiz, qani kim ko'p, ya'ni eng ko'p kasallik nomini biladi. Demak, siz kommentariyalaringizni albatta o'qib qolaman. Kim qanday kasallik nomlarini biladi. Xo'p, umid qilamanki, bu darslik sizlarga ma'qul keldi va foydali bo'ldi.
O'z fikringizni ham albatta kommentariyada yozib qoldiring. Men uchun yangi videolarni yasashda sizning fikringiz albatta yordam beradi. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'ling.